Jizzax Davlat Pedagogika Universitetining Jizzax City jamoasi, marhamat. Kim chiqadi yo shu finalga yo? Kim chiqadi yo shu finalga yo? Dizayn bo'lsa ham o'zingni ko'rsat. Texnostar bo'lsa ham o'zingni ko'rsat. Ha endi biz chiqa olmasak kerak, endi qo'y. Ya assalomu alaykum, ahli Toshkent, qarshingizda Jizzax Davlat Pedagogika Universitetining Jizzax City jamoasi. Mana yangi liga, yangi imkoniyatlar shart. To'g'rimi? Kimda qanaqa yangiliklar bor? Mana yangilik Premier Liga. Biz chempion bo'lamiz. Voy, biz Manchester City emas, Jizzax City-mi? Voy, yangilik deganlaringa. Jamoaga qizolaylik. Ha, olish kerak, olish kerak, olish kerak. Bolalar, jamoaga qiz olamiz dedilaringmi? Mana bizlar shu qizlar chachib tashaymiz. Oy, dugana, uni qo'yib tur. Mana akamni o'tirishini qara. E, gapirma. Mana Indira opani o'tirishini qara, figura meniki bilan bir xil. Ey, bolalar, sizlar bu yerda nima qilyapsizlar? Biz qavaziga chiqdik. Biz Premier Ligada chempion bo'lamiz. Aylanib ketdi. Qoqindiq Makki qoni. Kasdim shimlar jara. Kasdim shimlar jarashib, sen oting kim? Javohir. Oo, Javohir. Chiroyli ism ekan. Erga tegsam 26 Javohir qo'yaman. Yaxshi yigit. Ha? Necha yoshsiz? Qancha beras? Hozir oldimda 10 ming bor, qolganini keyin beraman, bo'ladimi? Ey, jigitni gulu. Siz mana o sahnaga chiqqaningizda inangiz bilami? Biladi. Ayangiz-chi? Kita shokolad bola. O qaydansiz? O Jizzaxdanman. A nima bola Jizzaxda ikkita quyosh qayoqqa deyman? O xafa bo'lma, xafa bo'lma. Sen bilan biz bir-birimizga toza mosakamizda. Ha nimaga? Sen qora, men sariq, bilayim bo'lib yurar olmasan, dedim. Ey, bolalar, men mana shuncha kamera olyapti-ku, televizorga chiqaraman. Chiqaradi, chiqaradi. Kim uni hamma ko'raman? Ko'radi, ko'radi. Ayaman ko'raman. Ko'radi. Bo'lmasa, assalomu alaykum, aya, men sizga zo'r yangiligim bor. Men yerga tegsam 24 javob qo'yaman. Stop! Bu chiqishlaring yemaydi. Ey! Yedi. Yedi. Oysa aytgan. Yo, mana bitta narsani to'g'ri tushun. Uchoving saching uch xil bo'lib chiqib olsa mana yerda. Sachga til tekkizma. Bu sachni o'zini ma'nosi bor. Mana masalan men chachimni bitta qilib o'rab olganim va Umar akaga qarab, Umar aka, bizga birinchi o'rinni bering deganim. Mana mana qizni chachimni ikkita qilib o'rab olganim va Abdulloh akaga qarab, Abdulloh aka, xotiyo, ikkinchi o'rinni bering deganim. Mana bu qizni ishda qilib o'rab olgani, Marp aka shu o'zimiz ham ola olamiz, unday qarama. Demak, qizlarimiz birinchi planga o'tib ketmasdan biz ketdik.
Assalomu alaykum, ko'ramiz bizda Jizzaxdagi o'ta g'ibatchi ayollar metroda. Ehtiyot bo'ling, eshiklar yopiladi. Keyingi bekat Chilonzor. Voy o'layim, qurbon ay, buni ovoz tanidingmi? Ha, ana sattar ekan qiz. O'l yerdan qaytib mashirga ishga kirib olganda shunda ham bir gap bor-o. Rahmat hammaga. Mani Umar aka, bizlar qishloqdan keldik. Jaydar hazırlamız. Joqqan bo'lsa besh qo'ysangiz juda ham xursand bo'lardik aka. Mana Abdulloh aka endi mabodo Umar aka besh qo'ymasa to'rt qo'ysangiz ham mayli bo'laveradi. Ma'rif aka, uchta o'zimiz ham ola olamiz aka. Hazır, hazır. Rahmat sizlar bilan yaqin daqiqalar ichida Jizzax davlat pedagogika universitetining Jizzax City jamoasi bo'ldi.